So'raganlarga mana egizakdan ham kelgan. Buni qaranglar. Mashalloh, juda chiroyli. Baquvvatligini qarang. Baquvvat. Optimalchilarni ham ko'rsatib qo'ying mana. 100% egizak obunachilar. Ekranda nomer bor, pastda telefon ko'rasiz. Juda uzun ekan qo'ylar. Juda gazi kuchli, juda uzun qo'ylar ekan. Bugun kechqurun keldi, charchog'i chiqqani yo'q hali obunachilar mana. Buni qaranglar. Qo'ylar. Mashalloh, juda go'zal ekan. Hammasi mana o'zi bilinib turibdi-yu. Qanaqa qo'y terilgan qo'y, qanaqa nima. Juda chiroyli, juda go'zal qo'ylar obunachilar. Ha, ichida bittami ikkita qo'chqori bor. Ana shu ertasi ushlab yuboraylik, mana shularni sal ichida obunachi bitta ikkita qo'chqori bor mana. Ko'k so'raganlarga ko'kidan ham bor mana. Mana shunisi To'rtta qo'chqori bor ichida. To'rtta qo'chqori bor ekan. To'rtta qo'chqori bor obunachilar. O'shanda 14 ta sovliq, Mana shu qo'chqor. 4 dona qo'chqor mana. Mana shu ham qo'chqor aka obunachilar. Skrinshot qilib tashlaysizlar, bitta olasizlarmi, ikkita olasizlarmi, farqi yo'q. Hammasini sotamiz obunachilar. Sotgani chiqaring, xudo xohlasa mana. Assalomu alaykum. Fayzullo o'z YouTube kuzatuvchilari va mana bunday tozaxonli Edilbay Arashan qo'zi ishqibozlar, obunachilar bugungi xudo xohlasa 4-5 partiya qo'y chiqaramiz. Ilojim boricha narxlarni yengil qilib beramiz obunachilar. Bittada telefon qiladigan, bittada oladigan qilib narx qilib beramiz obunachilar. Sizlardan bitta-bitta like bosib, obunani bosib, telefon qilsalaring bo'ldi. Xudo xohlasa ish bitadi obunachilar mana. Qo'ylarni zo'ridan olib kelganmiz. Bugun biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. O'zimizni mini qo'y fermadamiz obunachilar. Hafta kunimizga haftaning payshanba kuni sanasi obunachilar. Xudo xohlasa like bosib oxirigacha kuzatib turaverasizlar. Bo'lmasam biz birinchi partiyamizga soni 18 dona, ichida bittami ikkita qo'chqori bor. Ana shu ertasi ushlab yuboraylik, mana shularni sal ichida obunachi bitta ikkita qo'chqori bor mana. Ko'k so'raganlarga ko'kidan ham bor mana. Mana shunisi To'rtta qo'chqori bor ichida. To'rtta qo'chqori bor ekan. To'rtta qo'chqori bor obunachilar. O'shanda 14 ta sovliq, Mana shu qo'chqor. 4 dona qo'chqor mana. Mana shu ham qo'chqor aka obunachilar. Skrinshot qilib tashlaysizlar, bitta olasizlarmi, ikkita olasizlarmi, farqi yo'q. Hammasini sotamiz obunachilar. Sotgani chiqaring, xudo xohlasa mana. Yo'li ham, puli ham yengil bo'ladi, xudo xohlasa. Bularda yosh oilaga o'sha 4 oylik, 5 oylik atrofida kuziga bemalol bu yilga bo'lmasa ham yana yilga qo'shsalaring bo'laveradi obunachilar. Nimayaki bular sutdan chiqib xotirjam yem hasha yeyveradi obunachilar. Mana yeb ichishlarini ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa hamma yo'g'i zo'r. Yeb ichishi sog'ligiga obunachilar bir hafta 3 kun garantiya beramiz. Bir hafta garantiya beramiz. 3 kun ichida obunachilar o'zlaring misol qo'y bilinadi-yu, 2-3 kunda сразу qo'y bilinadi. O'shanda ogohlantirib, mana qo'yilsa bo'ladi, xudo xohlasa. Muammo bo'lmaydi obunachilar. Bularda narx navosiga kelsak, bir joyga bo'lsa soni 18 dona. Bir joyga bo'lsa obunachilar 3 milliondan telefon qilsalaring ozma sunnatiga o'tib beramiz obunachilar. Bir joyga bo'lsa faqat. Donalabga 3 million 200 ming so'mdan ikkita olasizlarmi, bitta olasizlarmi? Farqi yo'q obunachilar. Tanlab olish 3 million 200 ming so'mdan, dastlabkasi umuman o'ylamaysizlar obunachilar. Vodiy bo'ylab bepul qilib yetkazib beramiz. Qolgan joylarga obunachilar oz-moz kelishadigan joyi bor. 100 ming, 200 ming mana plyus minusi bor obunachilar mana. Kashtanni ham zo'r xudo xohlasa. Mana. Kashtan so'raganlarga mana bodomgul, ko'k so'raganlarga xudo xohlasa hamma yo'g'i zo'r mana. Qo'ylar zo'r obunachilar. Xo'p, buni 3 million so'mdan bo'lsa, telefon qilsalaring bir joyga ozmoz o'tib beramiz. Tanlab olish 3200 dan dedik. Telefon qilinglar, ish bitadi obunachilar. Like-ni bosib telefon qilaverasiz xudo xohlasa. Keyingi partiyamizga bundan kattaroq variantlari chiqadi. Xudo xohlasa ularni ham zo'rlari kelgan, yangilari kelgan. Telefon qilaverasizlar, ish bitadi. Keyingi partiyaga o'tamiz. Obunachilar ikkinchi partiyamizga soni 9 dona yarichkalarni tozalaridan endi obunachilar shu terilganidan, saralaridan xudo xohlasa chiqaramiz. 9 dona chiqdi, lekin juda ham go'zal. 2 dona egizagi ham bor. Ana shu tortib yuborishim egizagi o'rtada turibdi menimcha. Ha, mana shu obunachilar egizak so'raganlarga mana egizakdan ham kelgan. Buni qaranglar. Mashalloh, juda chiroyli. Baquvvatligini qarang. Baquvvat. Tumorchilarni ham ko'rsatib qo'ying mana. 100% egizak obunachilar. Ekranda nomer bor, pastda telefon ko'rasiz. Juda uzun ekan qo'ylar. Juda gazi kuchli, juda uzun qo'ylar ekan. Bugun kechqurun keldi, charchog'i chiqqani yo'q hali obunachilar mana. Buni qaranglar. Qo'ylar. Mashalloh, juda go'zal ekan. Hammasi mana o'zi bilinib turibdi-yu. Qanaqa qo'y terilgan qo'y, qanaqa nima. Juda chiroyli, juda go'zal qo'ylar obunachilar. Xo'p, bularni yosh oilaga o'sha 7 oy atrofida kuziga bemalol qo'shaverasizlar obunachilar. Mana shunday bir partiya keldi obunachilar. Puli yengil chiqaramiz, xudo xohlasa, bir partiyani o'zini. Qo'chqori bor ekan. Bitta qo'chqori bor, qo'chqori ham o'zi bilan ekan mana. Ular qo'y zo'ri qo'shilgan ekanda, katta qo'chqor Haqiqatdan qo'shilgan qo'chqor ekan. Zo'r qo'shilgan ekan, o'zi bilinib turibdi mana. Seleksiya Bolalari emas. ham seleksiya natijalari deydi-yu, juda chiroyli haqiqatdan ham. Mana shuni ham bittani ham ishoninglar. Mana shuni ham ko'rsatib, bitta bitta ko'rsatib mana motor. Mana yuzlari ham oq, mana o'zi bo'ynilaridan tulab obunachilar, qo'ylar zo'r, xudo xohlasa. Arziydi puliga. Soni 9 dona obunachilar, yosh oyligini aytib o'tdik. 6 oylik, 7 oylik atrofida kuziga bemalol qo'shib olasizlar. Mana. Haqiqatdan zo'r. Bitta qorani ham o'shaning uchun bir oyoq qo'llarni ko'raylik, bitta qorasi ham bor ekan. Qora ishqibozlariga ham. Qo'lda e'tibor beringlar, ranglariga. Polvon ekan qora ham. Qorasi ham o'ta polvon ekan, oyoq qo'llari ham o'zi bilan Baquvvat. Qo'pol. Qo'y, qo'pol qo'y deydi haligi mana. Xo'p, bularni narxiga o'taylik, obunachilar maqtasa, maqtaga arziydigan qo'ydi. O'zi maqtamasa ham bo'laveradi, lekin mana qo'ylarni ko'rib o'zim ham qiziqib, to'g'risi. Gap kelaverar ekan. Xo'p, bularni bir joyga bo'lsa obunachilar 4 milliondan telefon qilinglar, ozroq o'tib beraman. Hammasi bir joyga bo'lsa 4 milliondan ozroq o'tib beraman. Kami ham bor. Faqat bir joyga bo'lsa. Mabodo egizakni olaman degan odamga ikkita egizakni ko'rsatdik-ku. Uni alohida olaman degan odamga 4,5 million so'mdan 9 million so'mga доставка si Samarqandgacha qilib beraveraman obunachilar. Telefon qilaverasizlar. Laykni bosib telefon qilinglar lekin. Mana. Bir joyga bo'lsa shu 4 milliondan telefon qilsalar o'tib beraman. Ikkita egizak 4,5 milliondan tanlab olishga kelishamiz obunachilar, xullas. Telefon qilinglar, kelishamiz. Bitmaydigan ishni o'zi yo'q deydi-yu. Mana qo'ylar zo'r, xudo xohlasa, puliga arziydi. Bo'lmasam biz obunachilar keyingi partiyaga o'tamiz. Keyingi partiyaga ham bundan ham xudo xohlasa yaxshilari, и puli arzonlari chiqadi obunachilar. Telefon qilaverasizlar. 24 soat aloqadamiz. Obunachilar, keyingi partiyamizga soni 22 dona, xudo xohlasa puli yengillari deydi-yu mana. Xudo xohlasa hammasi sovliq, birorta haligi unaqa bunaqasi yo'q obunachilar. Puliga yarasha xudo xohlasa qo'ylar. Mana to'qlik o'tib qo'ygan qo'zlar ham bor. Xudo xohlasa bir joyga bo'lsa chiroyli qilib beramiz. Soni 22 dona, yosh oyligi 6 oylik, 7 oylik atrofida, xudo xohlasa ozgina mehr talab obunachilar, ozgina ariroq, lekin qo'ylar bo'ladigan qo'ylar mana yeb ichishi hamma yo'l ko'rib turibsizlar, xudo xohlasa sog'ligiga garantiyasini beramiz obunachilar. 3 kunmi, 4 kunmi, bir haftami farqi yo'q. Kelishamiz xudo xohlasa. Telefon qilsalaring bo'ldi, ish bitadi obunachilar mana. Bitta ikkita olaman degan odam ham telefon qilaversin. Hammasini olish shart emas obunachilar. Laykni bosib qo'ysalaring bo'ldi mana. Xudo xohlasa hamma yo'q zo'r. Mana shunaqa o'tib. Shuni bir bitta ko'rsataylikchi mana. Obunachilar mana qo'ylar tozasi, hammasi zo'r xudo xohlasa. Oyoq qo'li ham uzun. Puliga arziydimi? Qulog'ini ko'raylik mana. Qulog'i ham salqin quloq ekan. Xo'p, bu yerda 22 dona, yosh oyligi 6 oylik, 7 oylik atrofida mana quloqlari ham xudo xohlasa hammasi zo'r. Yaltir yotibdi oldidan. Oldin yaltirama, juni mana o'sha yaltirashni Ozgina boshlagan. Mehr talab. Bog'-mog'lar bo'lsa. Ha, ozgina mehr talab obunachilar. Yem yeb tursa bular xudo xohlasa kuniga o'zgaraveradigan qo'zilar mana. Xudo xohlasa. Xo'p, buni bir joyga bo'lsa obunachilar puli yengil dedimu 3 million 100 ming so'mdan obuna telefon qilinglar, kelishtirib beraman obunachilar. 3 million 100 ming so'mdan hammasini bir joyga bo'lsa 3 milliondan ketaveradi mana. Bitta ikkita olaman, 4 ta, 5 ta olaman degan odam 3 million 200 ming so'mdan mana shu chertib olaverasizlar. Ikkita olasizlarmi, 4 ta olasizlarmi? Farqi yo'q obunachilar. Ikkita, uchta olaman degan odam ham telefon qilaversin. 3 million 200 ming so'mdan tanlayverasizlar obunachilar. Mana faqat sizlar uchun mana shunaqa. Bular o'zi bizga asli 3 million 3,5 o'tganlari ham bor ichida. Lekin просто hisobi chiqdi qo'ylarni, Xudoga shukr sotdik, sotganimizda ham. Lekin bunaqa narx qo'ymagandik. 3 million so'mdan obunachilar mana shu qo'ylar o'ta arzon mana. Suyaklari 65-70 chiqadi xotirjam. Xudo xohlasa shu bugungi video obunachilar manfaatli bo'lsin, erinmay ko'rganlaringga arziydigan vaj bo'lsin. Buni qaranglar, qo'ylar turishini haqiqatdan ham juda chiroyli. Issiqda to'g'risi qo'y qiynalyapti. Hozir ko'ryapsizlar issiqda nima bo'layotganini mana. Hammasi zo'r xudo xohlasa. Yeb ichishi hamma taraflama garantiyasini beramiz obunachilar. Ekranda nomer bor, telefon qilaverasizlar, 24 soat aloqadamiz. Bo'lmasam biz obunachilar videoni yakunlaymiz. Hamma qo'yda xudo xohlasa telefon qilinglar, kelishtirib beramiz. Hammasini chiroyli o'tib ham beramiz. Hech kim aytganiga sotmagan. Keyingi partiyada xudo xohlasa bundan ham zo'rlarni olib kelamiz. Telefon qilaverasizlar.